O'zbekiston chempionati 4-tur markaziy o'yini boshlandi. To'p bilan Bunyodkor futbolchilari atayimiz odatda. Sardor Rashidov noaniq zarba berdi. Kuchli zarb bilan to'pni darvozaga Islom To'xtaxo'jayev yo'naltirishi mumkin. Bir qandaydir trayektoriya bilan darvozaga to'pni Sardor Mirzayev yo'naltirishi mumkin. Hozir zarbani Islom To'xtaxo'jayev berishga qaror qildi. Noaniq. Sato Minori. To'pni Hamdamov yetkazib berdi. Hamdamovning zarbasi. Mamur Ikromov. O'zi zarba u qadar xavfli chiqmadi, ochig'ini tan olish kerak. Rashidov. Chap qanot bo'sh. Ulgurmadi. Hamdamov yordamga keldi. Mana endi ulgurishdi. Zabihullo O'rinboyevning zarbasi murakkab edi-yu, kuchsiz edi. Bu yerda Shohmedov hamda Mirzayev bir-birini tushunishmadi. Natijada Bunyodkor futbolchilari to'pni egallab olib oldinga intilishmoqda. Rashidov zarba berishga qaror qildi. Yo'q, bu to'p uzatilishi edi. Gol bo'lishi mumkin edi hozir. Sal aniqroq harakat qilganda Dostonbek Hamdamov. Mana Rashidov to'p uzatilishini ijro etgan ekan. Qoyil juda bir nozik did bilan o'ynadi Rashidov. Bu yerda ikkita variant bor. Yoki zarbasi o'xshamadi, yoki nozik did bilan o'ynadi. Men yaxshi tomonini ko'ryapman. Menimcha Rashidov atayin shunday to'p uzatilishini ijro etdi. Sobirxo'jayev o'ng qanotda Shorahmedov ochilyapti, u Mirzayevga to'pni yetkazib berdi. Rashidovga, Rashidov esa to'g'ridan to'g'ri zarba berdi. Akmar Shorahmedov e'tiroz bildiryapti Sardor Rashidovga. O'zbekiston chempionatida sovrindor bo'ldi, hozir esa yaxshi imkoniyat, zarba! O'yindagi eng xavfli vaziyatlardan biri. Temurxo'ja Abduxoliqov asabiylashyapti. Yaxshi imkoniyat edi unda. Lokomotiv futbolchilari dastlabki hujumini amalga oshirishyapti, penalti. Penalti. Sardor Sobirxo'jayev Aliboyevning ketidan ulgurmadi va uni chalib yiqitdi. Lokomotiv penalti deb ish imkoniyatini qo'lga kiritdi. Zarba berildi, 1-0 Lokomotiv oldinda. Derbida hisob ochilmoqda. Temurxo'ja Abduxoliqov. To'g'ri, O'rinboyev markaziy hujumchi hisoblanadi, lekin ba'zida u joyini bo'shatib beryapti. Hozir esa Jasur Hasanov 2-0 Lokomotiv yana bir gol urdi. Bu yerda Akmal Shorahmedovning xatosi. Yana bir bor tomosha qilamiz. Mana bu yerda Shorahmedov to'pni darvozabonga yetkazishi mumkin edi, lekin o'z darvozabonni qiyin ahvolga solib qo'ygisi kelmadi, lekin o'zi qiyin ahvolga tushib qoldi. Natijada mana e'tibor bering. Aslida bu yerda Shorahmedovga mana bunday tarzda ko'ndalang to'pni uzatgan sherigi ham aybdor deyishimiz mumkin. Bunday vaziyatda u to'pni autga tepib yuborgani ham yaxshi. Va albatta Shorahmedov ham to'pni autga tepib yuborishi mumkin edi. Xullas, himoyachilarning o'zaro bir-birini tushunmasligi natijasida Jasur Hasanov o'yindagi ikkinchi golini, aniqroq jamoasining ikkinchi golini, o'zining uchrashuvdagi birinchi golini urishga muvaffaq bo'ldi. Hozirgina zaxiradan maydonga tushgan Shomurodov o'yinga faol kirishib ketdi. U Sardor Sobirxo'jayevning o'rniga tushdi. Shohmedov to'p maydonni tark etmadimi? Yo'q. Aliboyev. Jaymadonchasi kirib bordi Aliboyev. Bu safar mana Akbar To'rayev to'pni egallab oldi, lekin bir narsaga e'tibor bergandirsiz. Qandaydir osonlik bilan Bunyodkor himoyachilari ikkinchi taymda ayniqsa raqib futbolchilarini jarima maydonchasiga kirib borishiga yo'l qo'yib berishyapti. Birinchi bo'limda juda ko'p maqtadik himoyachilarni. Ikkinchi taymda mana mehmonlar aynan shu yo'nalishda ko'p xatoga yo'l qo'yishyapti. Abramov hozircha hech kimni tayyorlamayapti. Uzoqdan berilgan zarba, Satoning urinishi. Timur Kapadze o'ng qanotga bo'sh turgan sherigini ko'rdi, sal uzoqlashib ketdi to'p. Mirzayev. Yaxshi to'p uzatilishi, zarba va mana bu yerda Timur Kapadze kutmagan edi to'p unga kelib tushini. Aliboyevning zarbasi edi. Qani ko'raylikchi. Mana Aliboyev zarba berdi. Ofsayd yo'q edi. Timur Kapadze balki to'p yo'nalishini o'zgartirib darvozabonni chalg'itmoqchi bo'ldimi? O'yinni to'liqligicha nazorat qilyapti mezbonlar. Kapadze
Ойны давам еттіріш мүмкін. Ва 3-0. Руслан Карян. Локомотив 3-й голыны ұрды. Руслан Карян барыбір өз мақсатыға ерішті болыз епті. Локомотив өз ачколары санына 8-тіге етқазы болы епті. Ва юқарды тәкілдіп өткенімдік. Чемпионатты 3-й орында болы өткен Нефчі білән ачколары тенгіләшеді. Ва топлар ныспаты локомотивті әнче яқшы болады қазір. 3-ті голдан кейін 7-2 болады топлар ныспаты. Плюс 5 Нефчіді 4-2 плюс 2. Бұниоткар есі бітті ойыны бар зақирасыды. Ва агер мәнеші үшірашуды қалдырылген ойынды ғалаба қазанадыген болса, яны етекчілер қатарыға қошылышы мүмкін демек. Құштәкчі әлінді, үшірашу өзіні қойасы кетті. Якуни нәтиже 3-0. Абдухалиқов, Жасул Хасанов, кәтті Жасул Хасанов, Руслан Карян үшбі ойынды голлар ұрышты. Қадырлы достлар, экран қаршысыдегі локомотив мұқлисларыны әлбәтті ғалаба білін табрикіліп өтіш керек. Бұниоткарге есі кейінгі үшірашуларды омәт тілейміз. Ва репортажге якун есейміз. Трансляция режиссері Анвар Орманов ва спорт телеканалыны ижади ва техник ғуруфы фаалият алып барышты үшілі ойынды. Үшірашуына Дауран Файзиев шахла барды. Спортке болген әйті барыңыз үші рахмат. Корш күнче, хайық.